Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, yaxshimisizlar? Sog' salomat yuribsizlarmi? Men har doim va'da berganman, va'dam ustidan chiqqanman. Xudo xohlasa, bugun розыгрыш imizga startni beramiz. 896 Legenda 1000 rubl evaziga sizniki bo'lishi mumkin. Eng основной, главный prizimiz Legenda bo'ladi. 20 ta 5000 rubllik bo'ladi. 10 ta 10 ming rubllik bo'ladi. Ikkita iPhone telefonimiz bo'ladi. 1000 rubl evaziga mana shuni yutib olishingiz mumkin. Xudo xohlasa, mana birinchisini boshladik. Laykni bosing, kommentariyani uyni kuydiring. Xudo xohlasa, birinchi prizimizni o'tkazganimizdan keyin ikkinchi prizimiz bundan-da go'zal, bundan-da chiroyliroq qilishga harakat qilamiz. Faqat sizlar поддержка da bo'lib laykni bosingizlar, подписка ni bosingizlar, maksimal videoni tarqatib yuboringizlar bir-birlaringizga. Telefon nomer, faqat telefon nomeri aytaman, karta o'shanga ulangan, o'zim nomim chiqadi. 8985 028 00 77, Tinkoff Bank, Annur P deb chiqadi. Tashlagandan keyin o'sha raqamga WhatsApp'im bor. WhatsApp'imga tashlab berasizlar chekini, faqat telefon qilmaysizlar, iltimos. Hammalaringiz cheklaringizni bir-birlaringiz hammalaringizga tashlab beramiz. Как положено, bizda qonuniy bo'ladi. Розыгрыш kunini belgilaymiz. Bilet sotib bo'lganimizdan keyin Qashqadaryo restoranida chiroyli qilib 300 ta, 250 ta odam живой kuzatadi, qolganlar прямой efirda kuzatadi. Bizda как положено hammasi, aldalish yo'q, честный игра qilamiz, честный o'yin bo'ladi. Kimki поддержка qilib layk bosib tursa, 1000 rubl evaziga mana shu Legenda sizlarniki bo'lib qolishi mumkin. O'sha розыгрыш imni o'tkazayotgan vaqtimda сразу topshiraman. Unaqa narsa yo'q bizda, aldash yoki biron narsa deyish yo'q. Mana shu Kremlda turibdi Legenda. Men Legendani sizlar uchun olib kelganman. Обязательно sizlar uchun topshiraman. 1000 rubl evaziga, Xudo xohlasa, yutib oladi. Har doimgidek Legenda, mana Legenda turibdi. Mana Kremlda mana bayrog'imiz. O'zbekiston hech qachon orqaga yo'l yo'q. O'zbekiston faqat поддержка da bo'lsalaring oldiga qarab yuradi. Xudo xohlasa, mana shu videom 2 million, 3 million просмотр bo'lib, birinchi розыгрыш ni o'tkazsak, ikkinchi Legendani men O'zbekistondan yana bittasini olib kelaman. Salafan qilib olib kelib, faqat sizlar uchun topshiraman. Подписчик larim, sog' bo'linglar. Hammalaring ishlaringga omad. Layk tayamanglar. Yurakchani qizartirib tashlanglar, bo'ldi.